Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Temir xotin va to'ylar muborak filmlari yulduzi Diloram Kambarova hozir qayerda? Diloram Kambarova O'zbek film kinostudiyasida faoliyati davomida Olovli yo'llar, To'ylar muborak hamda Temir xotin kabi 20 dan oshiq filmlarda suratga tushgan. Diloram Kambarova 1957-yil 27-aprel kuni Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida tavallud topgan. Diloramning ota-onasi shifokor edi. 15 yoshga to'lganida taniqli rejissyor Ali Hamroyevning nazariga tushib, Qo'rquv bilmas 7-chi oq kabi filmlarda debyut rolini ijro etgan. 1985-yil aktrisaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni berildi. 1992-yilda namoyish etilgan Dallol filmi tomoshabinlar hamda tanqidchilar tomonidan yaxshi kutib olinmadi. Kartinada mashhur aktyorlar ishtirok etganiga qaramay, komediya motamli bo'lib chiqqan. Ijodiy inqiroz ana shu tarzda boshlandi va aktrisa filmlarda boshqa taklif etilmadi. Aktrisa bir qancha muddat yangi loyihalarni kutdi. Yoxida o'zi uchun mos ish izladi. Shundan so'ng uning kasbiga bo'lgan qiziqishi ham kamaya boshladi. Shuning uchun ham u hayotini tubdan o'zgarishga qaror qildi. Aktrisa taniqli rejissyor Vladimir Xatinenko bilan oila qurdi va qiz farzandli bo'ldi. Er-xotinning munosabati ommaviy axborot vositalari tarqalgani uchun ularning ajrimi sababi haqida ham to'liq ma'lumot yo'q. 90-chi yillarda aktrisaning Amerikaga ko'chib ketishiga ishsizlik va yana ko'plab muammolar sabab bo'ldi. U kinodagi faoliyatini yodga olmay, modalar uyida ish bilan tinimsiz shug'ullandi. Hozirda uning qizi Polina Myunxen Amerikada dizayner bo'lib ishlaydi va yashaydi. Diloram Kambarova o'tgan hayotini eslatib yoki taqiqlab turadigan barcha narsadan voz kechdi. Karyerasini tark etdi, ijtimoiy tadbirlarda qatnashishni to'xtatdi. Aktrisa o'zi uchun shunday yopiq hayot tarzini tanladi.